Ma'muriy jarimalarni to'lashda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish va jarima yukini kamaytirish, qo'llanilgan jarimalarni ijro etish tizimini yanada soddalashtirish, shuningdek davlat organlarining aholi bilan munosabatlarida ortiqcha byurokratik to'siqlarni va korrupsion omillarni bartaraf etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yil 23 mart kunidagi ma'muriy jarimalarni to'lashda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish va sohada korrupsion omillarni bartaraf etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 99 son qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra 2023 yil 1 maydan boshlab ma'muriy huquqbuzarliklar bo'yicha qo'llanilgan jarimani ixtiyoriy to'lash tizimi yanada soddalashtiriladi. Huquqbuzar unga jarima solish to'g'risidagi qaror topshirilgan kundan boshlab 15 kun ichida jarima miqdorining 50%ini, 30 kun ichida 70%ini ixtiyoriy ravishda to'lagan taqdirda u jarimaning qolgan qismini to'lashdan ozod qilinadi. Mazkur tartib sud qarorlariga asosan qo'llaniladigan jarimalarga nisbatan ham tatbiq etiladi.